Obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Nima deydi? Captiva'dan tushiryapmiz. Shuncha keldik, so'rab birortasi ruxsat bermadi. Nima deydi? Malibu umuman tushira olmadik. Agar video kamroq bo'lsa yoki juda kam bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar. Endi borini Captiva'dan bitta-ikkita tushirdik. Juda ozgina kam bo'lishi mumkin. Chunki nima deydi? Ruxsat yo'q-da, so'rayapmiz, yo'q. So'rayapmiz, yo'q. O'shaning uchun o'rtoqlar roz bo'lasizlar shunchasiga. Hammaga rahmat. Captiva so'raganlar uchun 2013 yil 3-4 qilingan deyishdi. 180 ming pravik yo'l bosgan Captivamiz. O'rtoqlar bitta narsa aytib o'tib ketmoqchiman. O o'tgan videoda Captiva Malibu videolari chiqadi deb Malibulardan tushirmagan ekanmiz. Ko'pchilik kommentariya yozgan ekan. Endi tushiramiz degan maqsadda uni boshida aytib o'tganmiz. Keyin Malibu'la uncha ko'p chiqmadi, o'shaning uchun syomka qilmaganmizda. O'shanga bir og'iz oldini aytib qo'yibman. Xo'p, ichki salonni ko'rishlar mumkin. Eshik ochib kiradi. Kraskasi qanaqa ekan buni? Toza. Kraskalar toza. Yoqilg'isi nimada? Benzinda. Probega shu 178 ming. Qancha so'rayapsiz aka pulini? 18.5 so'rayapsiz. Bozor narx qo'ydimi o'zingiz? 18 qilishdi. Qanchaga bitadiganini aytingchi. 18.3. Variant yo'llari qanday? Naqd. Faqat naqdda? Hop, salon qismi. Chiroyli qilishgan ekan. O'zingiz nomingizdami yoki tirikchilikmi? O'zingiz nomingizdan. 99lik 264 02 18 raqami. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, o'rtoqlar aloqaga chiqasizlar. Mayli aka, rahmat. Bozoringiz bersin, charchamang. Do'stlar, biz keyingi videoga o'tib ketamiz. Xo'p, Captiva so'raganlar uchun yana bitta Captiva avtomobil o'rtoqlar. Xo'p, 2014 ga 15 3-4 qilingan ekan. Gazi bor aka? Gazlari bor. Mana motor qismi. 4 ta 30 talik. Xo'p, 101 ming kilometr yo'l bosgan ekan probega. Xo'p, ichki salonni ko'rishingiz mumkin. Salon qismi holati ideal darajada. Lüklar bor. Kraska bo'lgan joyini ko'rsatib o'tib ketaman. Hozir telefonda rasmini ko'rsatdi. Shu eshik mana shu joy bo'lgan ekan. Qanchalik bilinadimi yo'qmi, tushungan tushunib, bir bilib ko'rib olsa bo'ladi. Shu orqa eshikda bo'lgan ekan prosta. Balon holatlari yaxshi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 19.5. Bozor narx qo'ydimi yo'qmi? 18.5 deb chiqdi. 18.5. Qanchaga bitadiganini aytingchi. 18. 18. Variant yo'li qanday? Faqat naqdda, barter unda joy yo'q. Xo'p, nomerlari shu 97lik 705 73 34 raqami. Kimgadir qiziq bo'lsa, o'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Malibu so'raganlar uchun 99 ming pravik yo'l bosgan 2018 Malibu avtomobili do'stlar. Kraskalari toza deyishdi. Hozir motorlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. 2018 Xo'p. Benzinda yuribdimi aka bu? Benzin ha? Bilmadim, ko'ramiz. Narxi nechi pul? 24.5. Naqdga chiqadimi? Variantlar ham joyi yo'q. Faqat naqd. Nomeringizni aytib qo'ying. 90li 359 7700 raqami. Do'stlar, Malibu kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, chiroyli narx qilib berishadi.
2011-yil do'stlar, Captiva 2 avtomobili. Xo'p, gazlari bilan. Rasxodlar yo'qmi aka, motor qadrlari zo'rmi? Ha. Probeg qancha bo'lgan? 158 000. 158 000. Motor qo'yilganmi? Motor qo'yilgan. Dokumentalni hammasi. Dokumentalni? Va, ichki salonni ko'rishlar mumkin. Yuklar ham bor ekan. Zadni kameralar. Xo'p, balon holatlari. Xo'p. Bu avtomobilingizda yurgan kraskalari toza. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 12. 17800 so'rayapsiz. Bozor o'zi narx qo'ydimi yo'qmi? Yo'q. Hali qo'ymadi. Nechi pulga bitadi degani? Kelishtirib beramiz. Variant yo'li bormi? Barter. Yo'q. Faqat narx. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99lik. 874. 874. 8777. 8777. Raqam o'rtoqlar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nomeri ko'rinmasin deganga sal oldilarini ko'rsatmadim. Nomer tushib qolmasin deyishdi. Agar kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar o'rtoqlar. Biz navbatdagi mashinaga o'tib ketamiz. 2023-yil do'stlar, Jetaur. Xo'p. Salonda o'zidan chiqqan ekan, avtosalonda o'zidan olib kelishgan bozorga. Xo'p. 1.5 lik turbo motorda. Motor qismlari. Bu avto kreditga ham qilib berishar ekan do'stlar, agar xohlovchilar bo'lsa. Xo'p, holat chotki turibdi. Shitao. Вообще чётко чыккан дуслар машина. Так болсун кемас. Расходы 8 та дейсяпты, 7 та 8 та деп айттылар экен узлар. Расходы. Люк. Акадан элген. 8 та. Люк. Расход 8 та экен дуслар. Narxi 30 000. Narxi 30 000. Avtokreditga boshiga 7 000 dollar bilan chiqar ekan do'stlar. Avtokreditga nomerlarni yozib qoldiramiz. Nomeringizni aytib qo'yasizmi aka? Pastda qoldirib ketaman. Nomerlar do'stlar pastda yozib qo'yamiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishinglar mumkin.